Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan yana qiziqarli o'yinlar o'ynashni boshlaymiz. Demak, mana bu 10 bilan kim birinchi mana shu 10 ta raqamni olib chiqish. Demak, 1 2 3 4 0 raqamini o'ngga yuradi. Tayyormizmi? Lan o'yin boshlandi. Boshla. Nechi? 1. Kim birinchi to'ldirib qo'yar ekan? 5 6 8 3 3 4 4 3 yo'q. 3 yo'q ha. 6 Qo'y. Mana. Shunisiga qaranglar. 4 4 8 yo'q. Yo'q. 8 ga qo'ygan. 9 9. Qani kim 0 bo'lsa 10 ga qo'yiladi, ha? 3 yo'q hali. 8 8 yo'q. 5. Bitta bittadan oldi shuni. 8 8 yo'q. 4 4 yo'q. 1 1 qo'y. 9 9 yo'q. Ol. 6 6 yo'q. 4 Nahotki ya? 6 6 7 Qo'y 7. 4 8 Yo'q. 3 3 yo'q. 5 Yo'q. Ol. 2 2 qo'y. Muslima 2 ni qo'y. 2 1 1 yo'q. Yo'q. Qo'yilgan. 5 yo'q. 5 yo'q. 8 Ikkalasidan ham bir xil raqam qoldi. 7 7 qo'y. 2 Qo'y. 2 bor. 2 yo'qmi? Nechi? 9 yo'q. Ol. 7 Yo'q. Menga 8 bilan 10 kerak. Yo'q. Menimcha 8lar tugadi. 0 0 yo'q. 4 Menimcha aniq durang bo'ladi. Ikkalamiz yutib qolamiz. 7 Aniq yutib qolamiz. Hozir 2 ga 2. 9 Ol. tushsa men yutaman. 9 tushmaydi. 1 2 Yoki ikkalamiz Hozircha Sarvar yutyapti. Sen yutasan. 5 5 3 7 7 Ikkalamiz ham yutamiz. Yo'q. Yo'q, bekor Sarvar yutadi agar anaqa qilsa. Bir. Demak, Sarvarniki unda 9 tasi o'ldi, seniki 8 tasi o'ldi. Demak, kim yutdi? Sarvar yutdi. Ol Sarvar bitta. Demak, bolajonlar bilan xayrlashamiz. Xayr. Xayr bolajonlar.